Uka, mijozlarga qo'pollik qilyapsan, ishdan bo'shading. Pashole. Menga umuman vaqt ajratmaysiz. Qachon qarasa kompyuterxonada yurasiz. Bir haftada bir marta ko'rishamiz. Jonimga tegib ketdi. Seni jag'ing tinami? Jag' jag' qilaverasan. Botoks qilib qo'yaman lavingni. Namuncha qo'polsiz? Boring, yo'qoling. Ukalarim, mana shu tarvuzni tushirib beringlar, pullaringni beraman. Namuncha qo'polsan, ishlamayman sen bilan. Uka, sen chelevik pavukka o'xshab sakraysan hozir. Ishlar, mana ko'ringlar, bitta sakrab ber. Ey, yosh bolalar bilan nima qo'pol hazil qilyapsan? Mavr aka, yo'q, bolalar bilan hazillashib o'ynayapmiz. O'zingiz qayerga ketyapsiz? Ha, bu mashinaga yangi balon ko'rib kelay deb ketyapman-da. Mavr aka, mana barshinalardan ishlating, jahon standartlariga ham javob bera oladi. Yamalarni ko'rmaganday o'tib ketadi. Dadam ham bitta balon qo'ydirgan ekan, bir oyga qolmay lisiy bo'lib ketibdi. Barsdan olib kelyapman meni. Ha, bo'pti, barsdan olaman bo'lmasa. Nomad aka, assalomu alaykum. Olmangizdan bitta bering. Yo'q, tiqilib qo'ying. Nomad aka, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Uraymi? Uraymi? Nima qiling? Nima qiling? Nima turing? Nima turing? Nig'mat aka o'pga chiqib ketdimi? Qo'rqma. Ali tabibinskiy ishga tushdi. Bemorlar kelinaveradi. Kimni navbati? Sizda nima kasallik? Yo, menda kasallik emas, meni bolam kvadrober bo'lib qoldi. Bobik, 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 olib kel. Brat, unaqa ishlarga meni aralashtirmang. Keyingisi. Sizda nima kasallik? Tabib, bir oydan beri uxlolmayman. Uyqusizlik kasalligiga uchraganman. Men sizni bittada uxlatib qo'yaman, ishoning. Ustiga adyol tashab qo'yinglar, maza qilib uxlasin. Keyingisi. Sen qo'yog'i bilan o'tgan safar ichishga qarshi lecheniya qiluvding, to'g'rimi? Bitta ichadigan bo'lsang, bitta barmog'ingni uydagilarni kesib yuboradigan edi. Nima bo'ldi? Vo, onasini emsa, men qo'yog'ida barmoq qolmabdi-yu. Oyog'imdagi barmog'im ham qolmadi. Lekin maza qilib ichkim kelyapti-da, tabib tog'a, nima tavsiya berasiz? Hozir bitta barmog'ingni kesib yuboraman, ichish tugul hayotga ham qiziqishing qolmaydi. Yo'qol hayvon ko'zingga o'laymi yo'liga. Endi jicha kutib turasizlarda bemorlar, bizda obed. Ya sizlar ham mana raya suvlardan ichinglar, o'zimiz Andijonda ishlab chiqariladi. Tabiiy Zamzam suvlari qo'shilgan. Oyog'im qiziyaptimi? Tur yo'qol itga o'xshagan hayvon, hayvon. Oling mana kvadroberingizni. Yashamaylik ekanda. Dada, mana bu o'yinni qarang. Messi bitta o'yin 3 talab gol uradimi? Ha, shu ham ishmi? 7 8 talab urardim men. Maktab payti kalishda o'ynardim. 17 ta 16 ta urardim. Dada, mana bu sun'iy intellektni qarang, nimalar qilib tashlayapti? Ha, shu ham ishmi? Men uylanganimda nima ishlar qilib tashlaganman, mana aka-ukalar o'ynab yuribsanlar. Qo'y yog'i. Bor yoqqa bor. Shu ham ishmi? Dada, qo'shnimiz Nozim bor-ku, mana. Ha, mashinasini bir oy deganda sotib yuboribdi. Ha, bir oy? Shu ham ishmi? Mana Instagramda shu ham ishmi degan profil bor. O'zimizni Doniya aka yuritadi. Oldi sotdi bo'yicha shug'ullanadi. Mashinani sekundiga sotib beradi. Uyda ham muammosi yo'q. Shunga obuna bo'l. Bo'ldi, obuna bo'l. Shu magazinga chiqib kelay. Nevara siyvoribdi, shu pampersga chiqib. Siyvorib, shu ham ishmi? Men Yetti to'rda futbol ko'ramiz deydi, futbol bularni ko'ryapti. To'roningni hayvonlar. Tur, futbolist qilaman senlarni, hayvon. 1 2 nima garmoshka bo'lib yotibdi. 1 deganda tushasan, 2 deganda chiqasan. 1. Dada, qiynalib ketdik. Kaptarlarni bosib yubormaymiz. Davay, mehnat, mehnat, tolka futbolist bo'lasanlar. 72 73. Dada, bu zo'r baloniga qanaqa balon bu? Atmaska qilma, sen ko'tarolmay aytaveraman. Bu bars shinalari jahon standartlariga ham javob bera oladi. Yamalarni ko'rmaganday o'tib ketadi. Haqiqiy buqa shina mana shu bo'ladi. O'zbekistonda nomer 1. Davay. 81. Qara, oshiraman, kallada gol urasan. Oshirdi. Mayki. Nima stankani mo'ljallayapsan? Ur deyotgandan tiqmaysanmi? Sen navbating o't. Oshiraman, kallada gol urasan. Oshirdim. Oshirdim. Dada, ko'p to'p yo'q-ku. Hayvon, hamma futbolchilar yo'qchilikdan ko'tarilgan. Yo'qchilikdan sekin nomer 1 bo'lib chiqib kelgan. Biz ham hozir katta o'yimiz yo'qmi? Kelajakda bo'ladi. Oshir, davay. Kalla. Oshirdim. Hayvon, yana tishingni yuvmasang, mana shundan oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? Ana krasavchik bo'lding. Akin qaytadan aytib yuribdi. Masla past yo. Heyterlarga beraman deb. Sarretdan ketasan-da. Ey, Kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi qiz qiz. Ha, o'g'iltoy yarim kechasi qo'y yog'iga yuribsizmi? Otaxon tushunmaydigan narsangizga aralashmang, bu yerda rep battle bo'pti. Repni qahmanda qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman qo'y yog'i.